So'nggi vaqtlarda yo'llarda qoidabuzarliklarni avtomatik tarzda qayd etuvchi moslamalar soni ortib bormoqda. Ushbu moslamalarni o'rnatishdan maqsad haydovchilar tomonidan qoidalar buzilishining oldini olishdir. Qoidabuzarlik holati qayd etilganda o'rnatilgan tartibda jazo chorasi qo'llaniladi. Mazkur moslamalar transport vositalarini davlat raqam belgisi orqali qayd etadi. Yo'lda qoidabuzarlik sodir etishi mumkinligini bilgan ayrim haydovchilar ushbu moslamalarda qayd etilmaslik maqsadida boshqaruvdagi transport vositasining davlat raqam belgisini turli ashyo va buyumlar bilan berkitgan holda harakatlanayotganliklari yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan aniqlanmoqda. Bolalar qo'ygan. Bolalar nima uchun qo'ygan maskan? Nima uchun davlat raqam belgisini to'sib harakatlanib kelyapsiz? Ha, necha nomi bo'lgan bu? 3 ta 7 qo'yib olgansizmi? Ha? Lexus rusumli oq transport vositasi haydovchisi. Huquq buzarliklarining turlariga qarab jazo choralari ham belgilangan. Shuningdek, transport vositasining davlat raqam belgisini berkitganligi uchun ham javobgarlik mavjud. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 127-moddasi 2-qismiga ko'ra, transport vositalariga davlat raqam belgilarini ko'rish imkoniyatini cheklaydigan, ularni aniqlashga to'sqinlik qiladigan turli ashyolarni o'rnatish va qoplama surtish fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravardan 3 baravargacha mansabdor shaxslarga esa 3 baravardan 5 baravargacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Ushbu haydovchilar qoidalarni chetlab o'tgan vaqtda yo'l transport hodisasi sodir bo'lishi, natijada esa kimningdir farzandi, ota-onasi, aka-ukasi yoki opa-singlisi tan jarohati olishi mumkinligi haqida ham bir o'ylab ko'raylik. Yo'l tartib va intizomni yoqtiradi. Yo'llarda qoidalarga rioya qilaylik aziz yurtdoshlar.